Bolangiz injiq va qaysarmi? Ovqatlanishni xohlamaydimi? Uyqusida bezovtalanib, tez-tez yig'lab chiqadimi? Nima xohlayotganini tushuntira olmaydi, nima xohlayotganini o'zi ham bilmaydi. Darslarda o'zlashtirishi pasaygan. Xotirasida muammo sezdingizmi? Demak, farzandingizning boshida qon aylanishi buzilgan. Bunday vaziyatda bolani tabiiy yo'l bilan davolashni biz tavsiya qilamiz. Ya'ni, zulik qo'ying, bolaga juda ham foydali. Guliston Ishonova, O'zbekiston Xalq tabobati akademiyasi a'zosi, 20 yillik tajribaga ega tabib, bolalar va ayollar turli kasalliklarini hozirgi kunda davolab kelmoqda. Zulik nimalarga foydali? Zulikning asosiy shifo manbai so'lagi. Uning so'lagi inson qoniga tushgach og'riq qoldiruvchi, yallig'lanishga qarshi ta'sir qila boshlaydi. Natijada qon aylanishi yaxshilanadi, trombozlar xavfi kamayadi va shishlar qaytadi. Immunitetni ham oshishi xususiyatiga ega. Zulik ko'pgina kasalliklarga qarshi qo'llanib kelingan. Qon oldirish payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning sunnatlaridir. U zotdan rivoyat qilingan hadisda shifo uch narsada: asalda, qon oldirishda va olovda kuydirishda deyilgan. Imom Buxoriy rivoyati. Yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom Isro kechasida osmonga ko'tarilganlarida ummatlarga qon oldirishni buyurganlar, amr qilganlari keltirilgan. Zulik o'zi azaldan ishlatilmaydi, juda ko'p kasalliklar. Ayniqsa hozirgi vaqtda bolalarda juda ko'p bosh og'riq kuzatiladi. Nima sababdan? Ko'pincha, menimcha ko'p telefon o'ynaydi bolalar. O'shandan ham deb bilaman. Ham hozir ekologiyamiz juda ko'pchilikni qoni quyib. Zulik qo'yish, bolada oldirish oy kelganda effekt juda ham yaxshi bo'ladi. Asosan miya bosh qismiga qo'yiladi. Hozir biz qo'ygan zulik qo'ygan anaqalarimiz eng yaxshi nuqtalar bu. Bu yerda miyaga kelayotgan qon aylanishi yaxshilanadi, qonni kislorod bilan to'yintiradi, zehnga yaxshi, bola uyqusini yaxshilaydi. Mana bu ham qo'yiladi. Keyingi safar qilamiz, bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Mana bu tepaga qo'yamiz, asosiy birinchi nuqta eng qulog'i yonida. Samta chirip anaqasini hozir mana bolalarda chiripni davlaydi. Juda ko'p uchrayapti. Boshi tepasiga qo'yiladi. Yaqinda 6 oylik chaqaloqni qo'ydik. Ota-onasi telefon qilib, rahmat, bizni ham maza qilib o'qitdi deyishdi. Bolalarga mana shu tepaga mantiqa qo'yganda, bu nuqtaga qo'yilganda bolani uyqusi yaxshilanadi. Tinchlanadi. Miya faoliyati yaxshilanadi. 13 yoshli epilepsiya bilan kasallangan bir qiz olib kelishgan Xorazmdan. Ular hamma davo qilishgan. Hatto shunchalik bo'lganki, u qizni epilepsiyasi tugaganda ham bo'lib qolganda. Xafa xursandchilikda bo'ladi-yu bu narsa miyaga havo yetishmasligida. U qizga zulik qo'ydik. Birinchi marta o'sha boshi tepa qismiga, orqa bo'yinlariga qo'yganimda onalarim hatto xursand bo'lib keldilar. Bugun kechasi rosa yaxshi uxladi. Qizimda shunaqa narsa kuzatilmadi. Keyin bular shu davoni ushlashdi. Ya'ni zulik bilan davolanish anaqasini ushladi. Bir oyda 5 marta qo'ydim. Keyingi oy har oy to'lganda kelishdi, 3 oy olishdi. Har oy to'lganda men hozir 17, 19, 20 birinchi chislolarida biz yaxshi bo'lib ketdi o'sha qiz. Ota-onasi rahmat deyishdi. Guliston Ishonova nafaqat tabiba, balki yuragi tushgan yosh bolalarning yuraklarini ko'tarish bo'yicha ham mutaxassis. O'qalash yo'llari bilan kichkina bolalarning tushgan yuraklarini juda ham samarali tarzda ko'tarib kelmoqdalar.